Kecha soat ertalab 10 dan buyon Rashtaka yo'li. Qaysi birini gapiga ishonish kerak, do'stlar? Kasalni yashirsang, isitmasi oshkor qiladi deydi-ku. Rashid xotini video qipti. Rashid akam yo'qlar. Kecha soat 10 dan beri debdi. Kamerachisi chiqyapti, 2 kundan beri Rashid aka yo'q deyapti. Lekin Rashid Instagram'ga video qo'ygan 7 soat oldin. Mana ko'ringlar do'stlar, ko'ringlar. Ko'ringlar, pastda ko'rsatib qo'yganman. Qo'ya Qunduzboy ertaklarini boshqa joyda qilgin. Bu navbatdagi piaringa hech kim ishontirolmaysan. Ishontirolmaysan. Bu 100% yolg'on. Ishonmanglar do'stlar, hech qanday yo'qolmagan. U prosta shunday piar qilib chiqyapti, tamam. Assalomu alaykum aziz o'rtoqlar. O'rtoqlar, to'g'risi hozir ko'pchilikni promo efirlariga kiryapman. Do'st shu payti bilinarkanda, hozir rashti yo'q. Bila odam uchun vashi hozir ko'p promo efirlarga kiryapman bila. Piyar bila u bu yo' jigarlar piyar emas bila. Yo'q Rashid, nima qilay? Hozir telefonni ham ustaxonaga yuborib ochirib kelyapman o'zim. Bila yaqinlar iltimos. Har xilcha gap tarqatmanglar, xudo xolosa topiladimi? Xudo xolosa o'zimiz harakatdamiz aziz o'rtoqlar. Ko'pchilikni efirga kiryapmiz, piyar dedi u dedi. O'rtoqlar odammi? Odammi taqdiri, odam anaqalar piyar bilan hisoblamaydi, piyar emas. Man qilmanglar iltimos sizlardan shu qo'llaringdan kelgancha naqd qilinglar, ko'ringlar mana shu bular.